Vatstroy Yangi Marg'ilon shaharchasidan uy axtarib yurganlarga mana shu yangi uylardan 3 xonali 78 kvadratli uy bor sotiladi. Mana shu oshxona bo'lgan. Oshxonani manaqa garderobga ko'chirishgan. Bu ham bitta xona. Почти 4 xonali. Bu katta ravoddan kirganda o'ng tomonda mana bitta katta zal. To'g'rida hojatxona, yonida hammom. Bu tomonda mana yana bitta xonasi bor. To'g'ridagi xonada yana bitta xona. Mana to'g'rida yana bitta xonasi bor. Ko'chlarini olib chiqib ketishadi. Bu tomoni qani endi, parda ham, ha, pardani topaman. Eski uylar, Vatstroy pastkanechki. Narxini 35 500 dollarga berib yuboramiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar.